Mushuklarning zikri qanday ekanligini bilasizmi? Mushuklar inson tiliga yaqin bir tilda zikr qilishadi. Yaxshilab quloq solsangiz, imon qulog'ini ishlatsangiz, buni siz ham anglaysiz. Ular bizning zabonimizga yaqin bir tilda ya rahim deyishadi. Xirxirlari orasida shu zikrni aytishadi. Shuning uchun mushuklar bor joyga Allohning marhamati, barakasi yog'iladi. Uyingizda mushukning borligi ham ma'naviy, ham moddiy kasalliklarga shifo bo'lishini bilarmidingiz? Mushuklar atrofga pozitiv energiya yoyishadi. Darhaqiqat u kishidagi stressni oladi va barakaga sabab bo'ladi. Alloh azza va jalla mushuklarning rizqini sizning rizqingizga qo'shib jo'natadi. Mushuk boqayotgan inson uning yemishini olishim hamyonimga zarar deb o'ylamasligi kerak. Payg'ambarimiz alayhisalom ham mushukni juda ham yaxshi ko'rganlar. Hatto sahobalardan biriga mushuk otasi kunyasini berganlar. O'sha sahoba jubbasining etagida mushuklarni parvarish qilar edi. Payg'ambarimiz alayhisalomning uylariga kirib chiqib yurgan Muazzo laqabli mushuk bo'lar edi. Rasululloh alayhisalom mushuk suv ichgan yerdan tahorat olganlarida sahobalar o'sha suvning pok yo nopokligi haqida so'raganlarida pokligini aytganlar. Bugungi ilm fanga ko'ra mushuklarning og'zida bakteriyalarga qarshi moddalar borligi aniqlangan.